Ten ten ten. Labingda so'zing asalde, tilingda boling hazil. Aka, oyog'ing gapiryapti, yig'ishtir. He, hozir. Bilinar bilinmas eshitilyapti buni adyolda tagidan. Bor tog'oraga suv olib dimiqdir. Dada, qo'yingiz kelmayaptimi? Yegimiz kelib yoradi siz aytsiz. E, to'nka. Ha, dada. Bor qovun olib kel. Qovunni nima qilamiz? Qovunni mevasini o'zimiz yeymiz. Po'chag'ini qo'ylarga beramiz, danigini tovuqlarga beramiz. Ko'rdingmi? Ukangni aqli yetgan narsaga sani aqling yetmaydi. Kop-katta ho'kizdek balasan san. Sani uylayman deyapmiz. Farosatni ishlat. Hali men yoshman-ku. Xotinni nima qilaman men? E, men aytaman hozir xotinni. Aytma, uyat bo'ladi. E? Nima deyaptilar? Aytmayman, lekin men bilaman. Ha. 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 Hozir qilib yuboraman, a? Hozir, ha. E, to'nka, men senga derazani yop, mana beldan sovuq urib ketdi deyapman men. Ha, men aytdim, bunga derazani yop deb. Ha, yaxshi. To'y balasisiz. Yaxshi. Ah. Ya, ha, qayerga ketyapsan? Shu ikki oilangni uyni bo'shatib, oilam topgan ketyapman. Ha, to'g'rida. Bu oilada hamma aqlli. Bitta men palag'da tug'ilib qolganman. Ikkala qadrim yo'q. Meni asrab olgansizlar. Men asrandirman, ketdi. E, to'xta, qayt, sen asranda bassansan. O'g'lim, sen bir narsani tushun. Agar kimnidir asrab olsa, deddimdan. A, seni tanlamaymiz, bir miyasi bor, normalli bala tanlab olardik. Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling. Ana osh keldi. Oy. Akajon, boshqa kamchiliklar yo'qmi? Uka, qalampir yo'q ekan. Bu qalampir olib kel. Svejiymi, salyonniymi? Svejiy olib kelar, svejiyimiz. Bittami, ikkitami? Nechta bo'lsa olib kel, uka, hozir oshni yeb bo'lamiz. Bor. Aka, to'g'rab olib kelaymi, to'g'ramasdan olib kelaymi? Ha, to'rg'alganmi, to'rg'almaganmi olib kelaver, uka, shu olib kelsang bo'ldi. Bo'ldi aka, asab saqlang aka, asab. Mana aka. E? Ha, bizga ham olib kelmaysanmi? Amak siz ham yermidingiz qalampir? O'zi shu, baki. Qara amakilaringga. Qalampirni tuzlangandan yeysizmi? Svejiy yeysizmi? Aka bo'ldimi? Muncha vahima qilasan, hali tiqqanim yo'q. Aka, men yomon qo'rqaman-da, aka oldin ishga o'lib bormaymanmi? Jiyan, bexijolat. 15 yillik tajribam bor. Uka, bo'ldi, chiqavering, men aytib qo'ydim. Anu amaki doktor basmidi? U santexnik u. Hamma bo'ladi bu narsa. Zo'r. Mana shunga ko'radi. Ketdi. Ha, siz qo'rqmaysiz, eshitganmisiz, ukajon? Jiyan, bexijolat. 15 yillik tajribam bor.